Assalomu alaykum yurtdoshlar, vatandoshlar. Sizlarga menim Muhammad Amirzoda. Kecha savol olgandim obunachilardan. Yaponiyaga borsak, o'zimiz qopaymizmi? Chiqimlar qanaqa bo'ladi? Yashab ketolmaymizmi? Uydagilardan yordam olasan degan. Albatta, yashasa o'zi ishlasa agar, o'zini tirichligini devona qopaydi. O'qishni pulini bo'lsa, qanaqa terishga bog'liq. Agar menga o'xshab til maktablariga kelgan bo'lsa, maktab bilan gaplashib, iltimos qilib, yarim yillik kontraktini to'lasa bor, to'lasa bo'ladi, iloji bor. Ko'pchilik bolalar shunaqa ketishgan, yarim yillik pulini to'laydi, Yaponiyaga kelgandan keyin ishlab qolgan yarim yillikni to'lab qo'yadi. Keyinchalik institutga kirsa ham yoki kollejga kirsa ham bemalol o'zini kontraktini to'lab yashab keta oladi. Hozir bu yerda ko'p ishlayotgan ko'p bolalar uch tomonga bo'linadi. Uydagilarga jo'natadi birinchisi, keyin kelajakda o'qishiga kontrakt uchun ishlaydi i o'ziga ham pul yig'adi kelajak uchun. Har tomonlama yashab ketishda iloji bor agar ishlasa. Keyin agar ingliz tilini o'rganib kelsangiz, sharoitlar ham ancha yaxshi bo'ladi. Agar sizda darajangiz bo'lsa, institutga kirib, scholarship, ya'ni o'sha byudjetga o'qishingiz mumkin. Ayrim joylarda ayrisi qanaqa yaxshiligiga qarab 30%, 50%, ba'zan 70%gacha yoki 100% ham chegirmani olish mumkin. Yeb ichish vatanga nisbatan ancha yaxshi, halol do'konlar ham bor ancha. Halol do'konlarga borib, bemalol bozorlar qilib, ovqat pishirib yeyish mumkin yoki turkani, pokistonliklarni halol narxlari ham bor, oshxonalari ham bor. Hozircha shular. Sizlarga yana Muhammad Amirzoda. Assalomu alaykum. Tokiodan.